Markaziy saylov komissiyasida O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi 14 ta okrug saylov komissiyalari raislariga guvohnomalar topshirish marosimi bo'lib o'tdi. Oldimizda mamlakatimiz mustaqilligining 30 yilligi hamda O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini yuqori saviyada o'tkazishdek mas'uliyatli ikki muhim jarayon turibdi. Markaziy saylov komissiyasida bo'lajak saylovni o'tkazuvchi 14 ta okrug saylov komissiyalari raislariga guvohnomalar topshirish marosimi avvalida yurtimizda so'nggi 5 yildagi o'zgarish va islohotlarni dunyo hamjamiyati katta qiziqish bilan kuzatib borayotgani e'tirof etildi. Aytildiki, demokratik jarayonlarning samarasi barchamizning sidqidildan faol yondashishimiz, harakatimizga bog'liq. Shuningdek, Markaziy saylov komissiyasi rahbariyati va a'zolari ishtirok etgan tadbirda saylov qonunchiligidagi o'zgarish va yangiliklar xususida atroflicha so'z yuritildi. Markaziy saylov komissiyasi tomonidan 2 kunlik mana seminar tashkil etildi. Seminarda biz demak bu saylov komissiyasi raisi sifatida bizga qay darajada mas'uliyat yuklanishini his qilib, demak ko'p narsa oldik. Seminar jarayonida berilgan ma'lumotlarga shu asoslanib aytish mumkinki, barcha o'zgartirishlar, barcha yangilanishlar albatta saylovchilar uchun qulay va zaruriy shart-sharoitlarni yaratishga qaratilganligini guvohi bo'ldik. Saylov kodeksining 21-moddasiga muvofiq O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazish bo'yicha okrug saylov komissiyasi Markaziy saylov komissiyasi tomonidan saylovga kamida 70 kun qolganida komissiya raisi, rais o'rinbosari, kotibidan va komissiyaning 18 nafar boshqa a'zolaridan iborat tarkibda tuziladi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini va Qonunchilik palatasi deputatlari saylovini o'tkazish bo'yicha okrug saylov komissiyalari a'zoligiga nomzodlar Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesining xalq deputatlari viloyatlar va Toshkent shahar kengashlarining majlislarida muhokama qilinadi hamda Markaziy saylov komissiyasi tomonidan tasdiqlash uchun tavsiya etiladi. Shunday qilib O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi 14 ta okrug saylov komissiyalari raislariga guvohnomalar, O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi okrug saylov komissiyalari muhrlari, kanselyariya mahsulotlari topshirildi. Demak, vazifalar aniq. Ularni yuqori saviyada bir tan bir jon bo'lib bir yoqadan bosh chiqarib o'tkazish lozim. Okrug saylov komissiyasi raisi sifatida mandatni oldik, lekin mandat bilan birgalikda biz juda katta mas'uliyatni, juda katta aytaylik, shu vatanparvarlik talab etadigan bir hissiyotni oldik desam to'g'ri bo'ladi. Demak, bizning oldimizda juda katta vazifalar turibdi. Biz bularning hammasini belgilab oldik. Biz borib, demak, saylov okrug saylov komissiyasi a'zolari bilan Markaziy saylov komissiyasining hamkorligida, shu bilan birgalikda, shu ommaviy axborot vositalari bilan birgalikda, shu keng aholiga, saylovchilarga bugungi kunda amalga oshirilayotgan ishlar, saylov jarayonining borishi, saylovchilar uchun yaratilayotgan shart-sharoitlar bo'yicha biz keng ko'lamli targ'ibotlar o'tkazish bilan birgalikda ularga yaratilgan shart-sharoitlarni yana bir qayta ko'rib chiqishimiz ham zarur bo'ladi. Shu o'rinda aytish kerakki, okrug saylov komissiyasi a'zolari jamoatchilikning obro' e'tiborli vakillari orasidan tasdiqlanadi. Ta'kidlanganidek, saylov jarayonlarini qonuniy, adolatli, xolis va yuqori saviyada tashkil etish va o'tkazishda okrug saylov komissiyasi a'zolarining o'ziga yarasha o'rni alohida ahamiyat kasb etadi. Qolaversa, islohotlar davomiyligini ta'minlashda ham bilim, tajriba, mas'uliyat zarur. Imkoniyat va salohiyat ham yetarli darajada.